элитныy mahalla новоmoskoвский oqqo'rg'on ko'chasida uy quraman deb niyat qilgan akalarimiz uchun 6 sotixli hovli xonadonimizni fasadi ko'ravotganinglardek mana mana shu uydan boshlanadi 16,5 olti metr uzunasiga bo'lsa 38 sakkiz metrli ровно olti sotixli hovli mahallamizni bu yon tarafidan ko'rinishi xonadonimizni oldi tarafida передомо территорияsi bor chiroyli yashil maydon qilib qo'ysa bo'ladi ichkarilari uy qurish uchun tayyor qani bismillahi rahmani rahim shundoq kirib kelishimiz bilan oldida endi времяnkasi bor pastki qavatlari bo'lsa tekis qilib qo'yilgan yaxshi arxitektor bo'lsa ikkita u ham bu joyga bemalol moslab bersa bo'ladi o'n olti yarim metr fasadimizni uzunasiga o'ttiz sakkiz metr joylashgan joyi no новоmoskовскийda joylashgan oqqo'rg'on ko'cha qazi mahallada элитный mahalla bilasizlar yonidagi xonadonlar hammasi katta katta uylar sotilyapti joyi egalarini telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldiramiz